Rasululloh aytadilar, qachon bir o'lik mayyit qabrga qo'yilsa, unga ikki qora ko'k farishtalar keladi. Birini ismi Munkar, ikkinchisini ismi Nakir. Boyagi mayyitni o'tkazib qo'yishadi ikkala farishta va so'rashadi. Ana u kishi haqida nima der eding? Ya'ni Muhammad alayhissalom haqida. Fayaqulu huwa Abdullohi va rasuluhu. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammad rasululloh. Bu mayyit aytadi. U Muhammad alayhissalom Allohning bandasi va rasuli. Allohdan o'zga iloh yo'q deb guvohlik beraman. Muhammad alayhissalom uning bandasi deb guvohlik beraman deydi. Ikkala farishta aytadi: "Seni shunday deyishingni bilar edik." So'ngra uning qabri 70 ga 70 ziro qilib kengaytiriladi. So'ngra o'sha joy uning uchun charog'on qilinadi. So'ngra farishtalar unga uxla deyishadi. Ha, demak qabrga kirganda ashhadu an la ilaha illalloh, ashhadu anna Muhammad rasululloh deb qo'ysam, Robbim Alloh, dinim islom, kitobim Qur'on, payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom deb qo'ysam, qutulaman ekan. Shu so'zlarni qaytarib yurishim kerak ekan. Birodarlar, unaqa emas. U kungi qabrdagi imtihon agar shu siz aytayotgan so'zlarni taqozosi bilan yashagan bo'lsangiz, endi keladi. Agar qabrga qo'yilgan mayyit munofiq bo'lsa, boyagi ikkita farishta savol so'rasa, aytadiki: "Qola sami'tu an-nasa yaquluna faqultu mithlahum la adri." Odamlar aytayotganlarini men eshitgan edim. Men ham shunga o'xshagan gapni aytganman, bilmayman deydi. Farishtalar aytadi: "Biz seni shunday deyishingni bilar edik." Yer uni ustida birlashadi. Uni qovurg'alari bir-biriga kirishib ketadi. Yer shunday qissadiki, qovurg'alari bir-biriga kirishib ketadi. U, dedilar Rasululloh, to Alloh taolo uni o'sha yotgan joyida qayta tiriltirgunicha doim azoblanib turadi dedilar. Demak, birodarlar, mana sahih hadis qabr azobini borligiga dalolat qiladigan dalil bo'ladigan.